Rossiyada mahalliy aholi vakillarining chet elliklar bilan turmush qurishi deyarli odatiy holga aylangan. Bu nikohlarning ortida asosan ikki sabab bor: muhabbat va manfaat. Keyingi yillarda nikohning uchinchi turi ham ko'payib boryapti. Bu soxta nikoh. Ma'lum bir kelishuv asosida, qog'ozda bor u, amalda yo'q nikoh. Rossiyada uchraydigan o'zbekistonliklar bilan qurilgan oilalar va ularning taqdirining bir necha misolini ko'rib chiqamiz. O'zbekistonlik erkaklar ko'p hollarda Rossiya fuqarosi bo'lgan ayollarga uylanishlarida ko'ngil sababligini aytishadi. Kuzatuvlarimizga ko'ra esa, bunday nikohlar yoshlar orasidan ko'ra ikkinchi marta qurilgan turmushlarda ko'p. Yoki bu borada chuqurroq o'rgansangiz, oilasidan ajrashgan rus ayoliga uylangan bo'ydoq migrant yigitlarning tarixini eshitasiz. Gap ko'ngildami, manfaatdami, anglash qiyin. Biz suhbatlashgan ayrim o'zbekistonliklar muhabbatga qorishiq manfaatlar mazmunida gapirishdi. Ko'ngildan boshlasak, Moskvaga ishlashga kelgan farg'onalik usta o'zi ta'mirlayotgan uy egasining qizini yoqtirib qoladi. Bu paytda ikkisi ham birinchi oilalaridan ajrashgan, har ikkisida ham oldingi nikohdan farzandlari bor edi. Munosabat ikki tomonlik ekani ma'lum bo'lgach o'zaro kelishdi. Rus ayoli islomni qabul qildi, shar'iy nikoh bilan oila qurishdi. Hozirda bu oilaning 6 nafar farzandi bor. Rasmiy nikoh esa farzandlar tug'ilgandan keyin qayd etildi. Menga Rossiya fuqaroligi kerak emas. Oilamni olib Farg'onaga qaytaman. Vaqtinchalik yashash guvohnomasini yaqinda oldim. Bolalarning hujjatlari uchun kerak bo'lgandan keyin, deydi 46 yoshli farg'onalik Bahrom. Bu kabi holatlarni Rossiyaning turli hududlarida uchratish mumkin. Masalan, yaqinda Boshqirdiston Adliya qo'mitasi o'z aholisi va Markaziy Osiyolik migrantlar orasida rasmiy nikohlar ko'paygani haqidagi statistikani taqdim etdi. Adliya ishlari bo'yicha Davlat qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, Boshqirdiston fuqarolik holatlariga dalolatnoma yozish bo'limlarida yil boshidan buyon 140 ta nikoh mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari fuqarolari bilan qayd etilgan. Qo'shni davlatlik kelin yoki kuyovlarning eng ko'pi O'zbekiston fuqarolaridir. Keyingi o'rinlarda Tojikiston, Armaniston fuqarolari bo'lsa, Qozog'istonlik, Ozarbayjon yoki Ukrain kelin yoki kuyovlar nisbatan oz bo'lsa-da bor. O'zbekistonlik yoki umuman Markaziy Osiyolik muhojirlarning mahalliy aholi vakillari bilan turmush qurishi hollari yildan yilga ko'payib boryapti. O'tgan yilning o'zida Boshqirdistonda 673 ta shunday nikoh qayd etilgan. Biz surishtirib, Qozon shahrida tatar millatiga mansub rossiyalikka uylangan o'zbekistonlikni topdik va bu nikohning sababini so'radik. Tatarlar o'zimizning musulmonlar, iymonli, oilaparvar, shuning uchun ham qayerda uylanishimning ahamiyati yo'q edi. 8 yildan buyon Rossiyadaman. Ro'zg'orning hech kami bitmayapti. Bir tomondan Qozonda uylanishim Qo'qonda uy, to'y kabi kattagina xarajatlardan qutqardi. Katta o'g'lim 4ga kirdi, kichigi esa 2 yoshda. Oddiy ishchi bo'lib kelib, oshxona biznesiga o'tdim. Albatta, rasmiy nikohdan keyin Rossiya fuqaroligini olganim yordam berdi, deydi 32 yoshli vodiylik Anvar. Rossiyaliklar bilan o'zbekistonliklarning nikohlari hamma vaqt ham omadli bo'lavermayapti. Yaqinda Kamchatkada bo'lgan fojia bunga bir misoldir. 18 yoshida Rossiyaga ishlashga kelgan o'zbekistonlik yigitcha shu yerlik 27 yoshli rus ayolini yoqtirib qoldi. Turmushidan farzandi bilan ajrashgan yosh ayol ham unga befarq bo'lmadi. Ularning munosabatidan qizcha dunyoga keldi. Bu esa yengillashtirilgan tartibda fuqarolik olish uchun yana bir asos bo'ldi. Shu tariqa yoshlar 2019 yilning fevralida rasmiy nikohdan o'tishdi. Xolmatboy ish sababli Petropavlovskga ketishiga to'g'ri keldi. Yekaterina esa Vilyuchinskda qoldi. U tez-tez bolalarini olib, erining yoniga borib turardi. Ammo ko'p o'tmay, rossiyalik rafiqa o'zbek erining xiyonatini bilib qoldi. Xolmatboy yangi joyida boshqa ayol bilan birga yashayotgan, uni olib O'zbekistonga qaytmoqchi ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu voqea Yekaterinaga qattiq ta'sir qilgan va mudhish qarorga kelgan. U 5 yoshli o'g'li va 1,5 yoshli qizchasini o'ziga bog'lab, Krashennikov daryosiga tashladi. Qutqaruvchilar ona bolalarni daryodan olib chiqdi, ammo bolalarning hayotini saqlashni iloji bo'lmagan. Ayol esa farzandlarining qasddan o'limiga sabab bo'lgani uchun uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Yekaterina sudgacha bo'lgan hibsda ekani paytida Xolmatboy ma'muriy javobgarlikka tortildi. Hali fuqarolik olishga ulgurmagan migrantni muddati o'tgan hujjatlari sabab Petropavlovsk-Kamchatka sudi mamlakatdan chiqarib yuborishga qaror qildi.
Rossiyada yana keng tarqalgan shunday nikohlar borki, kelin va kuyov bir-birini ZAGSda ko'radi va ehtimolki qayta ko'rmaydi ham. Fiktivni brak, ya'ni soxta nikohlar tomonlarning kelishuvi asosida rasmiylashtiriladi. Moskvada asosiy ishni o'rtakash hujjatchilar bajaradi. Rossiya fuqaroligini olish maqsadidagi migrantga shu yerlik kelin yoki kuyov topiladi. Katta miqdordagi pul evaziga ma'lum bir muddatga rasmiy nikohdan o'tishga kelishilinadi. Biz surishtirib, Moskvadagi soxta nikohlarning o'rtacha narxi 2000 dollar, muddati esa ko'pincha 3 yilgacha bo'lishini aniqladik. Bu vaqt davomida migrant fuqarolik olishgacha bo'lgan hujjatlar, yashash uchun ruxsatnoma va yashash guvohnomasini olishga ulguradi. Keyin esa bu nikoh bu yoki juftlar ajrashgan bo'lib, rasman bekor qilinadi. Rossiyaning turli hududlarida bu kelishuv shartlari har xil, joylardagi narx-navo va sharoit bilan bog'liq. Rus matbuoti bir oylik oziq-ovqat mahsuloti puli uchun ham migrantlar bilan nikohdan o'tgan rossiyaliklar haqida yozadi. Ular orasida ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p tarqalgan ovoza va hazil mutoyivalarga sabab bo'lgani rossiyalik 62 yoshli ayolning 24 yoshli muhojir bilan bir qop grechka evaziga rasmiylashtirilgan nikohi bo'lgan edi. Ba'zi migrantlarga o'rtakashning ham keragi yo'q. Ular shu yerlik aholi vakillari bilan tanishib, hujjat uchun rasmiy nikohni taklif qilishadi va kelishuv evaziga ZAGS bo'limiga borishadi. Rossiya qonunchiligi bu kabi soxta nikohlar uchun katta jarima va qamoqqacha bo'lgan jazo bilan ta'qib qiladi. Har oyda Ichki ishlar vazirligi aniqlagan minglab soxta oilalarning nikohlari bekor qilinadi. Migrantlar to'lagan pullariga kuyib qoladilar. Gohida esa fuqarolikka imtiyoz beruvchi tomon ta'magir chiqishi ham ko'p kuzatiladi. Avvaliga kelishilgan mablag'ni o'rtada turuvchiga berib ZAGSdan o'tdik. Kelin rossiyalik lo'lilardan ekan. Qo'shimcha pul talab qilib turib oldi. Noiloj ishim bitishi uchun berdim. Keyin to'y yashashga ruxsatnoma rasmiylashtirgunimcha 6-7 marta shantaj qilib, ancha pulimni oldi, deydi Samarqandlik 43 yoshli Ulug'bek. Darvoqe, Rossiyada rasmiy nikohdan o'tgan o'zbekistonliklarning ayrimlari O'zbekistonda ham oilali, bola-chaqali. Soxta nikohga hujjat tayyorlovchi o'rtakashlar ularning oilasi yo'qligi haqidagi hujjatni ham qalbakilashtirishadi. Bu qonunbuzarliklar aniqlangan hollarda Rossiya jinoyat kodeksida belgilangan tartibda uzoq muddatli qamoq jazosi tayinlanishi mumkin. Ichki ishlar vazirligi tomonidan qalbaki hujjatlar o'tkazilayotgan reydlarda o'rtakashlar bilan birga Rossiya fuqaroligi uchun tayyorlanayotgan hujjatlar ham qo'lga olinadi va hujjat egalari ham jinoiy ishga aloqador deb topiladi. Ko'p hollarda fuqarolik holatlariga dalolatnoma yozish idoralari xodimlari huzuriga ariza bilan kelgan kelin va kuyovlarni kuzatib, o'zlari rasmiylashtirilgan nikohga shubhalangudek bo'lishsa, bundan Ichki ishlar vazirligi xodimlarini xabardor qilishadi va tekshiruv ishlari olib borilib, juftlarning haqiqatda birga yashayotgani yoki yashamasligi aniqlanadi. Albatta, o'zbekistonlik erkaklarning mahalliy aholi vakillari bilan oila qurishlarining har biri o'ziga yarasha tarixga ega. Biz bu lavhada o'zimiz o'rgangan bir necha misollarni keltirdik xolos. Agar sizda ham shunday voqealar bo'lsa yoki boshqalar bilan bo'lishishni istaydigan xabarlaringiz bo'lsa, bizga yozing.